Assalomu alaykum, Arashan ishqibozlari, aka ukalar. Hoji aka, metr plyusidan qidirganmidingiz? Siz bobidan yetib keldi. Jonivor 1 metr plyusda. Yirigidan qo'shaman, aka ukalarga tavsiya qilaveramiz. Jonivorni qarang, ey. Tugamayapti, Dilmurod. Qo'yga qarashlari o'ta zo'r jonivorni. Jonivor hali o'sadi, hali qo'yga qo'shilsa, hali yana o'sib boraveradi. Ha, yoshlari mana 4 tishdan 6 tishga o'tyapti mana. Bo'ylarini o'lchab ko'rsatamiz. Mana bo'ylari aka, mana shu ko'ringaniga olaverasizlar mana. Metr tugadi, lekin hali qo'y tugagani yo'q. Uzunligini ham qo'yingchi, Dilmurod. Mana uzunliklarini ham o'lchab ko'rsatib beramiz mana. Mana uzunligi metr oshiq. Bu narxi qiziq, narxi nechi pul endi, Dilmurod? Спортивный buni? Holatda buni narxini akalar 2000 dollarga xayri bor. Dastlabkamiz Xorazmgacha. Qiziqqanlarga Qoraqalpoqqa yetkazib berilaveradi. Kimga yoqsa, ekran nomerga aloqaga chiqaverasizlar.